Qarang bu yulduzlar, ucha olgan odamlar, sonsiz tunu kunduzlar, bardosh bera olganlar, cheksiz tunu kun izlab, o'ziga sodiq qolganlar. Qarang bu yulduzlar, insonlar. Qarang bu yulduzlar, ucha olgan odamlar, sonsiz tunu kunduzlar, bardosh bera olganlar, cheksiz tunu kun izlab, o'ziga sodiq qolganlar. Qarang bu yulduzlar, insonlar. Oldinda yo'l faqat omad ko'rinmas, sharif bu hobbi, ko'p ham urinma. Juda ko'p pul kerak, noldan qurilmas. Ishingga boribki yo'ldan burilma. Uxlab olish kerak ishdan keyin, tekstlarni bosaman g'ishdan keyin. Necha yildirki tanish yangi yil, yolg'iz nishonliman ishdan keyin. Necha marta o'zgardi kasbim, lekin o'zgarmadi hobbi. Qanaqa ish bo'lsa ham keyin, naushniklarda o'chgani yo'q bit. Necha marta charchadim, lekin ortga qaytib qabul qilmadim doping. Amallab chiqdim qiyshiq yo'ldan, shu bilan qaytib kirganim yo'kin. Oyoqlardan sovuq o'tardi, lekin yulduzlarga bir qadam. Sabr qilsang 41 keladi deb 4 yilim o'tdi 40da. Bitta narsa qoldi, omadgacha shuni top, davay turqidi. Boshqa tilda ayt deyishardi o'zbeklarim o'zini yurtida. Boshlaganda yosh bola edim endi, bugun uyimda kutadi qizim. Sen o'ylaysan meni omadim keldi, bu 10 yildan ko'proq tuzilgan tizim. Bir kun nomim topadi ma'no, qatorlarim qoqadi qanot. Boshqalarni so'ramagin ba'zida zo'rg'a ishondim o'zimga o'zim. Qarang bu yulduzlar,